Verona 0. Grandissima giocata di Shomurodov che Ale era, si vedeva. Prima partita mister ha detto che non sarà facile. Murabbiy o'yin oson bo'lmasligini aytgandi. Hamma tayyor edi. O'yin og'ir bo'lishini bilardik. Yaxshi, g'alaba qozonib, 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Eng muhimi shu. Che abbiamo vinto, preso 3 punti, questo è più importante di tutto. Hozir sizga ruhan yaxshiroq bo'lish muhimmi yoki jismonan? Qay biri sizga ko'proq yordam beradi? Io penso più testa. Menimcha, eng muhimi ruhiy tayyorgarlik. Miyangizda hammasi joyida bo'lsa, jismoniy jihat muammo bo'lmaydi. Arriverà fisica. Sule ajoyib yurish boshlaganida, u sizga pas berishini darhol tushundingizmi? No, Dastlab non ho capito, yo'q, ma lekin tezda u dato menga uzatma berishiga ishondim.